Kulganimga ishonmang. Ha aka, tinchlikmi? Ukam, mani yaxshilab eshit. Vaqtim kam. Nima bo'lyapti aka? Tushuntiribroq gapiring. Tinchlikmi o'zi? Yo'ldan odam urib oldi. Qo'rqqandan qochib ketdim. Hazillashmang. Gapimni bo'lma. Mani yaxshilab eshit. Hadimi mani topishadi. Oilam, farzandlarim endi senga omonat. Bu yog'i endi peshonamdan ukam. Mashinani kaliti o'zidami? Nimaga ukam? Mashinani rulida. Siz emas. Men edim. Nimalar deyapsan? Yoshlik qilma. O'zim qilgan xatoyimga o'zim javob beraman. Yoshligimizda bilib bilmasdan xato ish qilib qo'ysam, uydagilar ukam urishmasin deb hamma aybni o'zingizni bo'yningizga olardingiz. Endi bu safar mani galim.